Sayyod nuqta uz saytida bildirilgan ma'lumot bo'ldi. Xolislik menga juda ham katta yo'q. Shuning uchun mana vakillari akamsiz. Turing, siz ko'rsatib shuncha mehnat qiladigan odamsiz. Yaltirdingiz. Akamizni rosa maqtadik-a, qarsayla chaldik. Endi men bu yog'ini aytaman sizlarga. Agar bugun konsertimizda bugun ko'rgan bo'lmasa, yoki bir qanaqadir og'irroq o'tadigan bo'lsa, xolislik borini yozadigan odamlarda shu tomoniga men juda ham besh ketaman bularga. Shuning uchun kelib yaxshi bir xorazmcha qo'shib kuylab bersam-da, chegaralarni yozib bir o'yin kulgi qilamiz, maylimi? Davom.